Anyara Zeybo, to'yimizga hamas gina qoldi. Meni meni to'da qilmoqchiman. Fotograf hammasini gaplashib qo'yganman. Ertaga soat 10 da tayyor bo'lib turib ketaman, xo'pmi? Voy, mayli men bora qolay. Akamlar chiqib qoldilar. Tinchlikmi, singlim? Ertaga kuyovingiz soat 10 da to'qib ketyaptilar. Love story qilib kelar ekanmiz. Hech qayerga bormaysan. Domla hali nikohingni o'qigani yo'q. Kir uyga. Zeybo, singlim? Labbay aka. Men qara telefoning nega o'chu? Oyim bilan gaplashyotdim, kuyovingiz ajdanaga tushib qolib, noto'g'ri tushundilar. Telefon ishlatmaysan deb urushib berdilar. O'shanga o'chirib qo'ydim. Nechchi marta senga tushuntirishim kerak? To'y poyini eshitir, tushundingmi? Mana aytgan nima qilasan? Hech qayerga bormaysan. Aytib qo'ygan akangga ham. Nimaga hali ham tayyormasan? Sen ham endi 2 soat kutamizmi? Aka, o'zingizlar borib kelaveringlar. Kuyovingiz rashk qilib, hech qayerga bormaysan dedilar. Nima senga xo'jayinchilik qil? Bor kelin chiq, o'zim gaplashaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi, nima chaqirdingiz? Tinchlik emas, meni senga beradigan sinim yo'q. Tushunmadim. To'g'ri, to'yga ruxsat bergan bo'lishimiz mumkin, lekin hali ostonamizdan nikoh o'qitib olib chiqib ketgan yo'qsan. Demak, sen ayol emassan, buyruq beradigan. O'zingcha buyruq berasan, to'q qop chiqib, meremi-peremi qing keladi began erkaklarni oldiga olib chiqib olib. Qarochi uylanib olganingdan keyin xotiningga xo'jayinchilik qilasan. Qanday tushunding? Surbotdan mana shu ko'chada seni qorangni ko'rmay. Hozirgi holatda shunaqa vaziyatlar juda ko'p uchraganligi uchun mana mashta eman oldim. Agar qo'llaringdan kelsa like bosib tarqatib, storiyga qo'yib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardim. Rahmat.